Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Akalar, mana shu Malibu Premier X95 GTR mashinamiz. Bundan tashqari Kia Seltos va yana bitta Malibu Premier Matiz. 5 ta mashinani qaryapmiz. Bular birinchi Premier Malibu'miz katalizatori için olib tashlab do'mpay qilingan ekan. Unga yangi katalizator qo'yib beramiz. Matiz 5 dan xuddi shunaqa katalizator yo'q, hamma yoq moyoq chiqib ketgan. Mana 8 etажga bizani orientirimiz bilasa, olinmaslik aloqaga ko'rasa, mana Malibu 2 bu ham buni katalizator mana ko'rib turibsizlar. Bitta tepa tomoni erib ketgan, pastki tomoni sal tuzroq ekan. Buni primavka qilib, tepa tomonni esa alishtiramiz. Buni alishtirmasak bo'lmaydi, shu erib ketgan chunki o'rtasi. Undan tashqari boya Seltos mashinamizni katalizatorini ham kimdir olib tashlagan ekan. Uning ichiga katalizator yangi qo'yib beryapmiz. Hozir Malibu bilan Seltosni remont bo'lyapti. Qolganlarini yana obzor ko'ramiz. Bu Seltosga mana ichini olib tashlagan, ishini ochib yangi cho'tki Euro 6 katalizator qo'yib, buni yig'ib yopib berdi. Mabodo shunaqa katalizator bo'yicha xizmat